Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, eng qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21-oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma orqali kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekiston xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan narxini so'raganlarga 1200 dollarga hamma yo'q do'stlar komfort paketda kelasiz. Xudo xolasa videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, xojonalar, xojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarni sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz, effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenziyasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenziyasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Namangan Norun moshina bozoriga do'stlar, ana bunaqangi tuning bo'lgan moshincha kelib qopti. Nexia 2 tonirovka qilib qo'ygan, mana bunaqangi havaska luklar qilib qo'ygan ekanmiz. Yili nechi buni aka? Telefon nomeringizni bermasangiz ham bitta ko'rsatib qo'ying, qiziqqanlar bor-da, tuningga baribir bezaganga chiroyligi 2000. Ushbu Ka'batulloh ko'rinishidagi islomiy hadiyalarimizni yaqinlaringiz uchun tavsiya etaman. Xohlovchilar uchun ushbu ko'rinishdagi sovg'alarimiz ham bor. Ushbu qutilarimizda Qur'oni Karim, tak qismida hamda joynamoz, mushkambar, tasbih, zamzam sularigacha bor. Eng asosiysi, arab tilini yaxshi o'zlashtira olmagan birodarlarimiz uchun Qur'oni Karimning kiril tili o'qilishi ham berilgan. Bu orqali siz Qur'oni Karimni ham arabchada, ham o'zbekchada bemalol o'qishingiz mumkin. Ota-onangiz uchun maxsus tayyorlangan sovg'alarimiz ham bor. Eng asosiysi, ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz sizning xonadoningizgacha inshaalloh yetkazib beramiz. 10 ekan. Kraskalari qanaqa buni? 10% bor. 10% kraskasi bor. Old orqa yaxshimi-ki? But motor 1.6 mi? Motor 1.6 do'stlar. Ana ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashinaning holat ko'rinishlari. Xo'p, yurgani qancha buni, aka? 347.000 yurgan do'stlar. Oldi orqa. Kurgovoy tonirovka. Salonlari mana sizlarga. Bar, rul, sideniya, torpeda, patalki do'stlar. Stokarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Mana avtomashina orqa tomonda. Ko'rasiz. Buni nech pul deyapsiz endi, boy aka? 6500 deyaptikan do'stlar. Kami bor? Variantga berasizmi? Bank qilib beramiz do'stlar, variantga bera olmaymiz. Gap yo'q. Ko'rishlar mumkin 2010 ekan. Avtomashinani chiroyli qilib, bezab, moshni qilib olib chiqqan bozorga do'stlarim. Telefon qilinglar, to'lka naqdga ukam demoqda. Gap yo'q. Aka, murojaat qilamiz, saloqiga chiqamiz. Telefon nomer berasizmi, bermaysizmi? 93-li. 702. 53-77. O'zimizkilarga arzonroq berasiz. Sotishga, qutulishga. Gap yo'q. Bozorlar bersin. 12. Navbatdagi Nexia 2 yili 2012 ekan do'stlarim, ko'ringlar-da. Bitta. Sons gibrid motor, kraskasi qayerda buni, aka? Shopur orqasidagi kirloda. Shopurda orqasidagi kirloda bor kraskasi. Balonlarimizni ko'ringlar, holatlarini. Avtomashina Sons gibrid motor do'stlarim. Bu tomondan ko'rinishlari, padraniklarni ham holatlari, ichki salonlarimiz ham mana. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q, motor 3 oy bo'ldi qilingan. Hadoy korobkalari-chi? Ham yo'q uni. Ham yo'q joy-joyda. Qancha yurgan mashina? 214.000. 214.000 yurgan do'stlarim. Avtomashina bemalol ko'rasiz. Hamda balonlarimiz. Ko'rinishlari holatini. Salon ukam deganlarga ichki holat salonlarining ko'rinishlari. Renonim qilamiz, bo'liklari bor, sideniyachi hol bor, ichki ko'rinish, patolog, stoykari do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, bu tomondan ukam deganlarga chok qismlarini ham ko'rinishlari, holatlari yaxshi. Bemalol akalarim.
Orqa tomonini cho'kam deganlarga bagajlarini ham ko'rsataman sizlarga, orqa bagajlari. Dokumentalni ukam deyapti, yurish-turishda kamchiligi yo'q demoqda. Hamma yo'q, behijolo demoqda akamiz. Ana mana, pollar ukam deganlarga pollar. Narxi necha pul buni? 6000 akalar kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Bank beraman. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 5.5. 5.5 qilyapti. Barterchi, barter. Qanaqa mashinaga? Endi kimnadir Matiz bor, kimnadir Damas bor. Nexia'miz bor ekan. Kimnadir Nexia bor. Gaplashamiz uni ham. Nomeringiz aka? 99107-1292 Do'stlarim telefon qilib olib ketaverasiz. Bu chishib, qo'shayim reklamaga. 6000 dollar. Qo'shayim reklamaga. Nech pul o'z narxi? 6200. 6200 kam bor ekan, 2009 Trambler motor do'stlar. 9940. Yuring, yuring, tegmaydi, yuring, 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 yuring. O'ldi, o'tib ketdi. Ne şul bu? Takı? 519 tamam. 8000 doktum. 8000 ge dostlar ketti. Yılı. Ben madem yere geçeceğim garaj. Arkadaşlar moşun kliyapçı. Kraskas tozası da yine bitti. 2015 akeler. Kaymak renk. Görüyorlar da. Sons hibrit motor. Hafta maşine. Motorda rasot yok mu ki? Hadi bu karopkalar gane mi? Hadavoy karobkalari do'stlar a'lo darajada. Ko'ringlar, avtomashinani olib ketaverasizlar. Patraniklar ukam deganlarga, patraniklari xolat. Oldi orqa ham yo'q, pechat. Bir marta tortilmagan ham boshqa qilinmagan. Probeg qancha? Probegi boraman, 190 ming. 190 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Jamashidik, Mingbuloqdik. Mingbuloq jamashuy. Benzinga yuradi. Benzinga yuradi. Gazga yuradi. Benzin, gaz, bezatgaz. Balonlarimiz do'stlar ko'ringlar holatlarini. Avtomashinani ichki salonlar ukam deganlarga. Mana salon qismlari. Linonim qilingan do'stlar, poliklari bor, sideniya, ichki salon, orqa tomon, patolog, stoykalarimiz ham mana ko'rinishlari, holatlari. Hamda avtomashinani do'stlarim bu tomondan deganlarga mana bu holat ko'rinishlari ham xudo xolasa behijolat demoqda. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Choklar ukam deganlarga chok qismlari, avtomashinani, aha, va pol ukam deganlarga pollari. Bemalol do'stlarim telefon qilinglar. Bu tomon holatlarini ham ko'rishlari mumkin. Yaxshi, narxini qancha dedingiz? 7000. Kami bor? Variantga berasiz. Yo, naqd sotamiz aka. 7000 kami bor, faqat naqdga. Bozor qancha qildi aka buni? 6500 dollarga do'stlarim berilmapti. Telefon nomeringiz aka? 94. 866. 866. 33-44 akalar. Molim bor, qo'yim bor, bir oy kutib turing desa, qo'yib berasizmi? Qo'yib berasiz. Yo, ana do'stlar, maslahat qilamiz. Ana sizlarga 15 telefon qilib, tozasidan olib ketinglar akalar. Hop. Bu chishib qo'shib beymi? Nechchi yili buni? Yonida do'stlar qaymoq rang turibdi. Buni yili 2009. Kraskasi qayerda buni, aka? Kapotida bor, yurganichi. Ha do'stlarim, Comfort Zextur balonlar qo'yib qo'ygan ekan. Yurgan ukam deganlarga hozir ko'rsataman. Qancha ekan? 528 ming yurgan ekan. Aka, nima kamchilik bor mashinada? Motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'qiga javobmi? Yurish-turishda kamchiligi yo'q, ayblari yo'q, hamma yo'qiga javob deyapti do'stlar. Gazlari bor, patraniklarda ana sizlarga ko'rinishi holatlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar do'stlar, va bu tomondan ana balonlarimiz holatlari yaxshi. Chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Dokumenti ham o'z nomingizda. Salonlar ukam deganlarga mana sizlarga salonlar. Lux salon, Linonim, Polix, Sidenya, Chexol, Bar rullarimiz. Endi mashina akalar yiliga yarasha. Yiliga yarasha. Choklari ukam deganlarga choklari, mana holat. Suvagi butun. Aha. Kaltagi yo'q mashina. Temir gaz. Polini ko'rsating, polini, polida nima gap? Sumka bo'lgan, mana hamma yo'q joyida. Ko'rib olaveradi yamaga. Yamaga olib kirib, bemalol ukam ko'rib olaveradi demoqda. Nech pul endi bu toychoq? 5800 kam bor. 5800 kam bor. Variantga berasiz. Variantga berasiz. Bank bank bo'laveradi.
variantga bermaymiz, bank mang bo'laveradi. Barterchi, barter. Barter ham bo'laveradi. Barter ham do'stlar bo'laveradi, telefon qilaverasiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 5200 berildi. 5200 bergan do'stlar, berilmadi. Bo'ldi aka, molim bor, qo'yim bor. 2 hafta deganlarga gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz. Bir molni o'zib qo'yaramiz. Molni o'zimiz olib qo'yaramiz. Ha, burda qilib boqib qo'yamiz. Baqib qo'yaramiz, baqsak baqib biz molni. Nomerni ayting. 90li 625 45 11. Shavkat hoj aka. Shavkat hoj aka, telefon qilasizlar. Buqalaringni ham olib kelaversin ukam deyapti. Baqalmay qopqizmi deyapti. Muammo emas, qishda deyapti. Qani radnoy? Necha buninglar, amak? 97. Kraska toza. Bitta kirillosida bor. Kirill. Qayerda mashinasi bu? Shaharda kiraman. Shahar Namangan shahar. O'z nomingizdami? Yo'q. Yotirishchilikmi? Yo'q. Gaziz skochmi? Skoch. Qarang, shuncha radnoy mashinaga bitta temir qo'yib qo'ymaganingizni. Qo'yib beraveraman. Qo'yib ham beraveramiz. Qo'ya olmay qopmizmi deb qo'yinda. Mana do'stlar, ko'ringlar. Antennachalarini bilasizlar, bular legendalarday o'zi ko'tarilib tushardakilar. Poli chuka jonim deganlarga mana sizlarga pollarni ham holatlari, ko'rinishlari do'stlar. Avtomashina holat. Orqa tomondan bitta istarasini ko'raylik chukam deganlarga mana aka. Orqa tomondan sizlarga mashinchani istarasi. Motorda rasxoti bormi? Yo'q. Hadoy karobkalarichi? Hamma joyi top-toza. Hamma yo'q top-toza. Javoba mashinani yurish turishda kamchilik yo'q. Yurish turishda kamchiliklar yo'q. Mashi kirilov bor ekan xoroz do'stlar, kraska. Qolgan joyi ham toza deyapti. Oldilari ham pechata amak? Hamma joyi pechata. Hamma joyi ukam pechat demoqda. Mana ko'rayotgan bo'lsizlar, holatlari, ko'rinishlari do'stlarim, avtomashinani va bu tomondan ham stoykarimizni ko'ringlar, holatlarini. Radnoy ukam demoqda, murojaat qilasiz. Ko'ringlar, orqa tomon, patalki, choklari, stoyka holatlari. Ha. Ko'ringlar akalar. Yorilish boshlagan emas. Ha. 97 dedingizmi buni? 97 bo'lsa do'stlar, bu yoqdan nechiga kiryapti endi? Yeros mana 25 ga kiryaptimi bu? 26 ga kiryapti. Kapotini bitta yopinchi, oldini bitta ko'rsatib qo'y obunachilarga. Ja, zo'r zo'rdan maqtayapsan ukam, bitta ko'raylik oldidan deganlarga. Akalar, kraskasini bemol tekshirtirib olaverasizlar. Если что, Mashetta akamiz deyapti. Kraska kuzovshikka, motoristga, xadovoyga tekshirtirib bemalol olib ketaversin demoqda. Kelishtirib bering endi mashinangizni. Yili ham bor ekan buni. Nech pul endi bu? 4800 deyapti. 4800 kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Bankchi, bank. Bank pul beronsa beraveradi. Bo'ldi aka, telefon nomeringiz? 506 2777. 506 2777 91 kodi bilan. Nechul bo'pti bu? Mashinaqa bo'lganmi? Aka, nechul bo'pti bu? Yilichi aka? 97. 97 3600 ga ketdi akalar. Hamma mana shu yerda mana akalarimiz. Qo'ling. Mana orqamda. Yili aka ko'taring. Bu birdan bir xil. Vot, mana desoman. O'zbekimni pahlavon yigitlari surib yubordi mashinani. Kachoy bratlar. Ketdi mana, xudo xolasa bugun to'y do'stlar, hamma mashetda like bosib qo'yishdan chiqmasin mashetlaringizga. Berib yuboramiz deb kelinglar. 1600 bo'ling. Krilada kapotda 20% ukam kraskasi bor deyapti. 1998-yil ishlab chiqargan, sizlarga yana bitta akalar Nexia 1. Hozir 97-sini ko'rsatdim. Bu 99 ekan. 99 edi, uzr. Kraskasi 20% edi akalar. Aka, motorda rasxot. Hadavoy, karobka, hammasi tiniqmi? Yurish turishiga gapimiz yo'q. Benzinda yurgan. Hazlashmang. 99-yildan beri 4 ta benzinda. Nechtacha bu jonivor? Yurganichi? 133 ming yurgan, 4 ta benzinda yurgan do'stlar sizlarga. Tramblyor motor, mana sizlarga patraniklarni ham bitta ko'rsat. Mahmud, Mahmud deganlarga mana do'stlar. Bemalol. Yurib ko'raverasizlar. Mashinani gazini bosib yuraverasizlar. Balonlar ukam deganlarga balonlari, mejikar pultlari, mejikar emas, oddiy pult ekan do'stlar, salonlarimiz mana. 133 ming yurgan ekan demoqda, mana ichki salonlar. Eng asosiy saloni mayli, uni to'g'rilasanglar bo'ladi. 100 dollar, 50 dollarga tinib qo'yib qolar. Mashinaning asosiy qismlari do'stlar choklari mana. Ya'ni o'sha ko'pchilik so'raydigan, eng ochilib yopiladigan shu pur tomonda, ikkinchi narigi o'ng tomonda orqani ham ko'rsataman sizlarga.
Dokument tüken bir hiç olad diyette yürüştürüşte kemçekleri yok demokta bana dostlarım. Pasları, parukları, köp nikse kursuyor, manaka coğularım. Zeng köp ketken olad, lakin bununkini kurdular dostlar. Çoklar ökem degenler ki çokları, hem de tutamamayım kurulmuşu. Benzinge yürgen ökem diyettim, hani? Hoşçı gaz görmegen diyette, tolke benzinge polları hani dostlarım. Hem de avtomaşina degenler ki, hani oyuncam onda en köp divizyeni şötte buladı. O yüzlerden kolar gap yok dostlar. Ana xalatlari chiqib shu joylari ichki salon ko'rinishlar. Puli qancha aka? Puli 4700. Variantga berasizmi? Yo'q, faqat narx. Faqat narx. Bozor qancha qildi buni? 37-38 qilyapti do'stlar, berilmayapti. Telefon nomeringiz? 93-lik. 261-20-02. 261-20-02 do'stlar. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Ooo aşağı akamız hazır kursadı dostlar. Krelos'u da var hani kursatı yaptı. Peki yegen bu tamamda kayarı da var ki? Mono'nun uçu da var ha? Mono uçu mono? Yeçilme gelme ki? Cevap ha? Yeleni ne çildiniz? 10. 2010. Yürgen ne için? 170. 170. Kayarıdaki maşını? Şuna oydaki. Şuna Ali dostlar. Hemen kendi ozda ya o. Motor, kadavoy, karopke. Ama yok yakışı mı? Teşirtir ola ora. Mana dostlarım teşirtir ola orasılar. Çoklarını korup durmuşlar, motorlarını korup durmuşlar, holatlarını. No mox yok be muhta. Kondisyonerleri dostlar ve balonlarımızı hem korup durmuşlar. Hop salon ukem degenler gel. Salonlarımızı korunuşlar. Linonum, Pollux, Sijinya, Çihol, Bar, Tarpeyda, Orkutamon, Patalog dostlar. Hem de çoklar ukem. Mana asosiy joyları. Un bu sen? Ha? Arkadaşlar var eyler? Ha. Un bu sen lekin anca munca 14, 12'lerden yaxşı ekan. Qurbon va tarmiza degan apamızga tayyor bank bergan ekan, bu bankini oxirida tushuntiraman, ko'rsataman ekan. Sabr qilib turasizlar. Xo'p, orqa qulf ekan, poli chukam degan. Gazlarimiz temir, metan gaz balon, chok qismlari do'stlar hamda poli ukam deganlarga, birodarlarimizga mana pollari hamda chap tomondan ko'rinishi, holatlari, ko'rinishlari. Shep, mashinada nima kamchilik bor o'zi? Oladı, tölke gazını basadı. Balon aramadı dostlar. Olup tölke farırlatasılar. Fer ferir okulup. Tak, bankeni bana sizlere kursatayım dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Hani, nima gap, nima söz. Hamasını konkret ne etmelemez sizlere. Bugün hafta günü sanayımız dostlar 18. Ye, yangi bank op çıkıp diyor bunu. Qaysidir mashina purish maslahat berganda bu kishi bank olib turib sotsangiz foyda ko'proq qoladigan tirs bank olgan. Bo'lmasa dehqonni xayoliga kelmaydi unaqa narsalar akalar. Karotchi 30 million bankdan pul olgan. Jam akalar xullas tak 25-yilgacha ekan, shunda bo'lyapti. 2 yillik mi bank? 2 yillik. 2,5 yillik ekan pashti 25-ni 15-sentyabrgacha. Yangi olsa bankda. Yangi olibdi Hamroh kredit bank do'stlar. Ketdi mana. Mana uni to'ladingizmi? Buni. 16-chi kuningini to'ladingiz. 16-chi oktyabrga to'langan do'stlar 2,538,000 mana ketyapti uje. Keyingi oy 15-chi noyabrdan ketdi uje 2,573,000, 2,515,000 ketib oxirida 1,300,000. Agarda hozir bankini yopsanglar 28,750,000 so'm bankda puli bor. Yo'q ukam, men oyma yopaman deydiganlarga do'stlar, bu summadan oshadi. Bu summadan 28 milyonu aşağıda eğer 25. yılda tutursaydılar. Yani ben 28 milyon puldu, bunu 25. yılda 15. sentyabr geçe tutuyum ben devam eyler. Hatta fikir dostlar bu. O şey hazır gündük varlığı. Hazır gündük değil mi? Atak, bana metti hazır koyuyken 47 milyon da koyuyken şundan hazır 45 milyon atrafıydı. 25. yılda tutursaydılar 45 milyon yana pul tutursaydılar. Şunun için adaş meyler, yanlışıp o meyler akeler. Şöp. Kaan akın. Qancha bu aka? Bankini to'lab olsa ayting. Butun mashina. Qo'yib olib savdo qilasiz. Oling bir chekiga. Yo'q. Bankini hozir yopsa 5,5 ga berasizlar, o'zingizlar yopsanglar. Agar biz o'zimiz olib oy-moy uzishga tayyorman desa necha pulga berasizlar? 3500. 34, 3400. Kami bormi? Hayır endi. Buradigani degandan ham bir 20 ga tushib berasiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz, amak?
94 lik. 152. 19. 96. Do'stlarim, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketasizlar. $3,400 ukam berib yuboraman demoqda, murojaat qilinglar. Shu bilan do'stlar, Nexia qatoridan chiqamiz, yengil suramiz. Boshqa qatoriga. Nech pul opta aka? Ilichi. 11100 ga do'stlar, Namangandan ketdi Gentra. Yerda bir 16 bo'lsa kerak-ku menimcha, yili. 15 mas menimcha, 15 lar uje arzonlagan, narx tushgan. Namanganda Norin mashina bozoridamiz do'stlar, 18 oktyabr haftani payshanba kuni. Har hafta haftani payshanbasi do'stlar bozor bo'ladi, kelib mashinchalarni olib ketishlar mumkin. Cobalt so'ragan birodarlarimizga Cobalt avtomashinasi. Ko'ringlar akalarim, 2014 stalnoy svetda gazlari bor, 4-inchi pokoleniya propanmi bu, metanmi? 90-talik. Propan 90-talik. Oho, 90-talikmi? Qancha yuradi 90-talikka? 1000 km. 90-talik to'ladi 360 000 4000 dan bo'lsa? Biz zapravkadan nima qilamiz? Yengil uydan xo'jalik gazini birovga indam men deb qo'yinglar. Xullas, uydagidan do'stlar qo'ysalar kapekaga tushadi. Chunki 32 tasini odamlar 28 000 sotib olyapti endi hisoblab qo'yinglar. Bitta qo'yasiz do'stlar, qachon yana gaz qo'yishingiz esingizdan chiqib qoladi. 1000 km yuratgan kraskasi qayerda bu, amak? Kapotda. Kapotda bor. Bu oldilarmi, usitirlari yaxshimi? O'ziniki. Yurgani qancha? 360. 306 000 yurgan do'stlar. 60 000mi? 360 000 yurgan ekan. Motor, xadavoy, korobka, yog' bo'y yeb, bo'laveradi. Xolos kamchilik yo'q. Qayerdagi mashina, amak? Toshbuloqdagi mashinasi do'stlarim, tonirovkalar qilingan. Avtomashinaga salonlarimiz ukam deganlarga salon qismlari, sijinlar ko'ryapsizlar, bar, magnitofon, orqa tomon, patalki, do'stlar, mana sizlarga stoykalarning holati, murojaat qilasizlar, bu tomonga ham tonirovkalar qo'ygan. Xudo xolasi ukam deyapti, chiroyli qilib beraman demoqda. Orqa tomondan ham bitta istaralar, Mahmudjon, faqat oldini ko'rsatyapman. Nima bu unaqasi ne uka? Deganlarga mana biratlar. Bo'ldi gap so'z yo'q agar qo'rqdim sizlardan. Qo'rqdim mana Durator degan balonlari. Va mana akalarim orqa tomonni ham bitta ko'rib qo'yasiz. Xudo xolasi ukam demoqda. Chiroyli qilib. Amak, puli qancha buni? Variantga berasizmi? Barterchi. 8000 yana kami ham bor. Variantga barterga bera olmaymiz. Bozor qancha qildi aka buni? Endi keldik. Nomeringiz? 93. 93li. 941. 53 52. 2 ya bu pozitsiya. Yevro mi dedingiz ko'? Bo'l. Nimalari bor sizningiz? Ha, sizningizsa, do'stlar bu 2 yevro ekan, xullas telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Bozoringiz bersin. Lekin bu sotka boshqacha ekan. Sog' bo'ling, hop. Yevroda chunki, to'g'rimi aka? 2020 yil qop qorasidan do'stlar, Cobalt ko'ringlar. Kraskasi qayerda aka? Top toza, yurganichi. 220 000 yurgan, kraskasi top toza. 4-inchi pokoleniya metan gazlari bor ekan do'stlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Yevro ekan. Bu 2 aka? 2 yevro. Motorlari yaxshimi aka? Hadovoy korobkalarichi? Cobalt qorasi ham chiroyli do'stlar. Bitta saka diskani qo'yib olsanglar, mana shu voy dod deyuradi ko'rgan odam. Tonirovkalarni qilib qo'ygan akalar, orqa tomonlarga monitorlari bor. Sizning chexol, poliklar tashab qo'ygan. Avtomashinaga va u tomondan ham kam deganlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilasizlar akalarim, hamda avtomashinani gazlari chuka jonim deydiganlarga gazlari bor. Xudo xolasa, temir metan gazlari bor ekan, zapaska balon, pollari mana do'stlar. 2020. Narx qancha shep? 11500 kami bor. Variantga, barterga, naqdga. Naqdga. Bozor qancha qildi buni? 11100. 11100 ga beramiz. Yurgan qancha dedingiz? 22000. Nomeringiz aka? 93-776-0004. 2020 toza aka, 221000 yurgan. Ikkinchi payt ukam deyapti. Murojaat qilasizlar. Chiroyli qilib kelishtirib ukam beraman demoqda. Yili 17 do'stlar, ko'ringlar sizlarga yana bitta Cobalt. Kraskasi qayerda aka? Uchta joyda ozgina-ozgina yurganichi. 125 000 yurgan do'stlarim, avtomashina ko'ringlarchi holatlarini ukam deganlarga motorlarimiz mana sizlarga holatlari, gazlari bor do'stlar, akkumulyatorlarni ko'rib turibsizlar. Balonlar ukam deganlarga balon qismlari do'stlarim, orqaga tonirovkalar qilib qo'ygan.
Ve bu tamamdır hemen halatları çıkıp şu cevapları, linonun, polik, içki salon tarpede, magnetofon, patolog, stokarımız halatları, eşikleri hemen sergi dostlar. Bir mahmur alıqları aslı. Orka tamamdan Mahmud Can hükemde gelinir gibi ne kadar? Orka tamamlarını hem, korunuşları, halatları. Balonlar hükemde gelinir gibi ne? Balonlarını halatı. Hem de avtomaşının orka tamamlarını, korunuşları, halatları. Bir mahmur dostlar, müracaat kılıp, alakaya çıkıp. Hop ketamiz. Aka puli qancha buni? Puli necha pul? 1200. Variantga berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Naqd shirin. Konsener abesonis emas bo'ldi. Motor xadavi hamma joy-joyda aka. Bu yetdi. Bo'ldi do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib ketasiz. Nomeringiz? 94lik. 906-2100. Bozor qildimi aka buni? Ha, endi ko'rib turish. Ko'rib turishdi do'stlar, murojaat qilasizlar. Savollarni ham sizga bitta ko'rsataman. Ba'zi tikki ekan o'sha to'rda akalar nimasini qo'yganda diskasini qo'yib qo'ygan. Balonlarimiz ham Gentara degan balonlar ekan. Yap yo'q boshlar gazini. Bu ham toza. Yurgani qancha buni? 1 yilgacha bor. Yurgani chi yurgan? Yurgan 3600. 3600 benzin ekan ha. Buni narxi qancha? Mana senga ruxsat bor, roli o'rnatilgan, balon qo'yilgan. Qisqasi nimasi yo'q, kamchiligi yo'q. Buni narxi qancha? Gazga bu 15500 ga beramiz. 15500 ga beramiz. Bo'ldi aka, hozirgi nomerga telefon qilasizlar. Xohlasanglar 23 bor do'stlar, xohlasanglar 17 bor. Akamiz ham chiroyli qilib beraman deyapti, telefon qilib olib ketaverasizlar. Salon laminatsiya ham qilib qo'ygan ekan ha? Ha, hamma narsa. Qaradingiz? Yumshoq balon, salon laminatsiya. Abes, mabes hamma yo'q bor. 4 ta kan qarang, mayitlarga chala salon laminatsiya qilib qo'yibdi. Qaradingiz? Voplab shuni ham. Vasilar gazini saramaklar. 13. Do'stlarim, yana bitta kobalt ko'ringlar, chakalarim. 2013-yil ishlab chiqarilgan kraskasi qayerda, shep? Men bor o'zlar aka, tomoq og'riyapti. 20% bor ekan. Yuzak ukam deyapti kraskasi. Avtomashina mana sizlarga motorlari, gazlari bor. Gidravlikalari ko'ryapsizlar. Motorlarimizni holatlari ko'rinishi. Motor rasvod, xadavoy korobkalar. Yaxshi aka hammasi. Yurish turishda kamchiliklar yo'q, hammasi ukam yaxshi deyapti. Chiqib tushish joylari, salonlarimiz birinchi pozitsiya, barlari bor. Ichki salon, patalki holati. Stokarini do'stlarim ko'rinishi do'stlar tanirovlar qilingan. Xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib beramiz demoqda. Mana bu tomondan ham deganlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Narx qancha aka buni? 8300 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variant. Barter bankchi. Arzonroq qilib beraman, barter bor. Arzonroq qilib naqdga iloji borcha gaplashamiz yokida barteriga bir achka mayli kelishtirib beraman demoqda. Bozor qildimi bozor? Har xil qildim. Nomingiz? Telefon qilsangiz 93673 6666. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlarim, murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Mana sizlarga Cobalt. Telefon qilaversin ukam deyapti. Arzonroq qilib, kelishtirib, chiroyli qilib beraman demoqda. Bu chishib qo'shayim reklamaga. Qo'shib ko'ring. Nechila? 18. Kraskachi. Orqa kiriluvda bir qarich kraskasi bor. Yil 2018 sizlarga Choco Svetda Nexia 3 old obrisovkalar qaranglar. Qora nikel vertikalni ravishda tushgan do'stlar. Avtomashina ukam deganlarga mana ko'ringlar-da holatlarini. Motorlarimiz, gazlari bor do'stlar. Motorlarni bir qator muayka qilish kerak, to'g'ri kelgan bozorga kelar. Oldiga mana bunaqangi havaskorlarimiz American Cafara qo'ygan. Balonlarni ko'rib turibsizlar. Balonlar endi akalar yarasha diskaga tushib yumshoq yurish uchun archa balon qilgan oldi tomon debdi. Tak, pozitsiyalarimiz ko'rib turibsizlar, ikkinchi pozitsiya. Aka, bu qayerda mashinasi? Norinda mashinasi ekan do'stlarim. 300 ming yurgan. 300 ming yurgan do'stlar. Salonlarimiz ana ko'rib turibsizlar. Chista dehqoniga yanomi? Chista dehqon, hozir bagajlarini ham ko'rsataman do'stlar. Avtomashinada monitorlardan qilib qo'ygan chiroyli qilib, orqa tomon chukam deganlarga orqa tomonlardan ko'rinishlari, temir metan gaz balon, chok ukam deganlarga choklari, pollari chukam deganlarga anasiga polisi. Narxini qancha deyapsiz, shep? Narxi bobo 887. Qancha aka narxi?
10 bin kamı bu. Variant kimi rastı mı? Oo, dersen. Ne şu pulu borge biraz variant? 5 bin pulu borge minigit olsun. Aynen olmasa. Ne çöge biraz? 2 ilge. 2 ilge. 3 bin pulu borç? Yok. 5 bin pulu borç. 1 ilge, bu miydi mi? Kredite bar minigit olurdu. Ha, kredite mi o mu? Kredite bar eken dostlar. 5 bin pulu borge kredite uz borçken. Yablaşağımız demokta. Bazar kança kıldı bu, eke bunu? Tur soru açtı, tur yarımam soru açtı. Tur soru açtı, tur yarımam soru açtı. Böyle yap. Telefon numarınız? 94'lük 501-56-56. Dostlar müracaat kılıp alakaya çıkıp hop gitmemiz. Bir moral telefon kılıyoruz. Ha dostlar, 4000'e Nexus'tu bilmedi mükemmel yaptı dostlar. Yonada Cobalt turdu bir yem. Yasa çek yapmış buramız değil mi? Müracaat kılarsızlar. Vasiyetli bağımın ki o fakat Cobalt köşesiz hem dedik ama brotherlarımızga yıllık 2012 yılı iştap çıkarken dostlar nabataki Vasiyetli Bruce 8 motor. Kraskas kayırdı hake? Yürgen içi? 452 bin yürgen kraskası yok top tozu maşını. Balonlarımız dostlar arça balon. Krista. Görünüşü xorat. Bu balon arça balon kaç yürgen hake? Evet. Demakçı bu yani hazır köp maşada köre yapıp bunu. Yürer mi ki bir 70 bin? Yürer de. Yürer de eğer bir 70 bin kilometre motorlarımız bu 8 motor akümülatörlerini köre yapıyorlar. Motorda rastgut bağ mı? Yok. Hadi bu karop karar. Benzin gaz. Yürer de dostlar. Benzin gaz yürer de motor hadi öler yakışı. Balonlarımız 15, 3 star, diskeler var, mecikal budları, tenrofkar, klingan dostlarım. Salonlar anasını rekorunuşu, çikol, bar, tarpeydi, etki salon, patolog dostlarım. Benim oğlum müracaat kılıp hop git orası. Telefonu kılıp alakaya çıkıp, arkalar tenrofkar, klingan, bu tamamen görünüşü, çıkıp düşür cahilerim. Ve dostlar, anasını xolatları, müracaat kılıyor. Temir metan, çok dostlar, on tamamen görünüşü xolatları. Pol çökem degenlerge pollarını endi akar utarıp bo'lmaydi. Puli qancha buni? 8500 kami bor. Variantga berasiz? Yo'q. Barterchi. Variantga bera olmaymiz dostlar, barterga ham bera olmaymiz, pul zarurroq. Bozor qancha qilyapti buni? 77 qilyapti. 77 qilyapti, bermayapti. Ustiga yursa beraveramiz. Ustiga yursa beraveramiz. Telefon nomeringiz? 88. 988. 44 65. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, telefon qilib, olib ketaverasizlar. Mana sizlarga avtomashinamizni ko'rinishi holatlari. Keyingi Lacetti do'stlar, yil 2012, rangi oppoq, motorlarimiz 8 motor do'stlarim. Ko'ringlar-da bir qator avtomashinaga o'zlar baho berasizlar. Yon tomonlardan cho'kam deganlarga charm 15 razmer balonlari bor ekan do'stlar. Mana sizlarga. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraska toza, old ishida bir qarish betmon bor. Yurgani chaki? 370 ming yurgan do'stlarim. Ko'ringlar salonlari hamda avtomashinaning stoykalari, chokchilari ko'rinish. Tanroflari ham qilib qo'ydi. Aka, mashinada kamchilik yo'q-a, motor hadavoylari yaxshi. Pulu qancha buni pulu? 9000 kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Barterga ham bor. Faqat imkon bo'lsa narxni gaplashib ko'ramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 8000 ga bermayapti. Telefon nomeringiz? 99 390 2220. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlarim, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bemalol. Ha, sizlarga. Lacetti.